Assalomu alaykum yana bir bor hammaga. Akalar, xudo xohlasa keldik bugun bozorga yana. Siz so'ragan Cobaltdan, Nexia 3 dan hammasidan xudo xohlasa ko'rsatamiz. Xo'p, bugungi sana 12-iyul 2026-yil. Hozir siz bilan mana video qilayotgan vaqtimiz u tarafda Argentina gumbillatib jahon chempionatida futbol o'ynayapti. O'zim Argentina muxlisiman, ya'ni Messini. Kimlardir Realni muxlisi, kimdir Ronaldo muxlisi, endi hammani o'ziga yarasha tanlovi bor. И ham undan tashqari Max Holloway bilan Conor McGregor oxiri jangga qaytgan, uni jangi bu yotibdi bu yoqda. Biz ilojimiz yo'q, bu yerda hech narsa ko'ra olmaymiz. Bu yerda прямой эфир ham qila olmaymiz. Assalomu alaykum. Bu yerda прямой эфир ham qila olmaymiz. Xo'sh, akajon. Bu yerda shunaqa akalar. Ko'ringlar, xudo xohlasa biz keldik. Qo'limizdan kelgancha, vaqtimiz yetgancha, aqlimiz yetgancha video qilib beramiz xudo xohlasa. Salomat bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Qanaqa mashina aka? Shavkat uka, qalaysan, yaxshimisan? Charchamayapsanmi, ishlaring yaxshimi? Kecha pul so'ragan ekansan, bankka borolmadim shamollaganimdan. Tezda degan programma bor ekan, o'shandan yuborib qo'yuvdim. Humo Uzcardga yuborsa bo'lar ekan. Ha, kursi ham yaxshi, ancha baland ekan. Yana eng zo'rini aytaymi, karta raqaming esimdan chiqib ketuvdi. Telefon raqamingni yozsam, to'rtta beshta kartang chiqib keldi, tashlab qo'ydim. Mayli, charchama. Aka! Nexia sotildi-da mana shu ham. 150 million pul bo'ladi. Sotdingizmi? Assalomu alaykum. O'zingizni ko'rsatmayman. Oldik aka. Aka, 100 mingmi? 100 ming. Yili 15. 15. Konsensatsiyalar. Kraska top toza. Toza, nech pulga? 46 million. 46 million. Barakasini bersin. Ana nasiya pasiyasi Yo'q, yetmay qo'ygan naq- kutish yo'qmi? Yenisa gen ahvolimiz Mana shu ahvolimiz bolani qiziq emas. sotib berdi, mana shu bola. Baraka o'zingizdan ko'rsatib qo'yavering aka. Barakasini bersin. 46 millionga. 2015. Barakasini bersin, barakasini bersin. Olgan odamga ham, sotgan odamga ham barakasini bersin. Zo'r, gap yo'q. Havas qildik. 22 millionga akalar 2006-yil Matiz. Yana ham berish ekan joyi bor. Kelasiz, ko'rasiz, ustida gaplashasizlar. Bular простой o'zi. Best emasda, простой Matizni o'zi. Mix variant, ana oldi taraf anaqa bo'ladi, elektronniy bo'ladi, orqa taraf misrovka bo'ladi. Пробег i 613 ming yuribdi. Kraskasi qayerda? Assalomu alaykum. Kraskasi qayerda? Kraska endi iyoq bu yog'idan Bor. burib olinadi. Mana baloni sizga. Mana sizga. Ayt, 22 million kelishamiz. Necha pul qildi? 15 million, 16 million qancha so'rashdi? Yo'q, hali qilgani yo'q. Qilmadimi? Yo'q, shuni qo'y. Nomer ayt. Ikkita aytaman. 91lik 940 82 85 77lik 130 67 76. Kelishamizmi? Keyin оформить qiziq emas. Любой gaplashamiz. Ko'ringlar akalar, 22 millionga Matiz. Bilaman. 2006 ekan yana. Mana boshida bilmaganlar uchun haydashni o'rganish uchun bo'ladi, lekin pulni o'tib bergan joy bo'ladi baribir 22 million, 22 millionga bermang. Shu 17, 16 lar gaplashsangiz bo'lsa kerak. Endi ko'ringlar, qiziq qilib telefon qilasizlar. Salomat bo'linglar. Xo'sh, yomon ushlang. Amallab Nexia'lar qatoriga kelib oldik akalar. Bitta-bitta terib-terib videoga olyapmiz, iloji boricha. Bitta ikkita to'g'risi akalar rosa ham ana o'zi qimmat qo'yasan deysizlar, undan ham qimmat chiqyapti. Nima qilay? Отказ qilyapmiz. Voy, qancha bizni подписчик ko'p bo'lsa, ana assalomu alaykum, charchamadingiz. Qancha bizni подписчик ko'p bo'lsa, ana ukajon mana uni qo'yaylik desa, aka, narxi shuncha bo'lsa qo'yamiz, bo'lmasa joningiz sog' bo'lsin deb qo'yamiz bunday. Chiroyli qana vodiylarga o'xshab yuraverasiz aka deb qo'yadi, ana shunday qo'yamiz. Shuning uchun sizlar подписка ham bosib, like ham bosib tursalaring, kanalga подписка bo'lmaganlar подписка bo'lsalaring, qolgan ko'rsatamiz. Kraskasi akam 30% dedingiz aka. Qayerda? Men ko'rganlarim mana bu yerda. Kapot qanday? Kapotda bor. Kapotda bor. 30% kraska, Nexia bu akalar. Sons motor ruli gidravlika. Dehqonni o'zidan motorni qarang. Sons tramblyor. Xo'sh, ballonlar yaxshi. Aka, motor ходовой lar yaxshimi? Hali bir ballonlarga расход qilmaysizlar, manimcha kuzgacha, qishgacha bemalol minsalaring bo'ladi. O'sha gap, agar дальний ga yuradigan bo'lsangiz, o'zingizni ehtiyotingiz uchun qilib olasizlar ballonni. Mana. Hozircha lekin amallab tursangiz bo'ladi. Xo'sh, nima deysizlar? Buni egalari aka 38 millionni boshladi. Aka, qo'ysangiz-chi 38 millionga. Nexia 2 beryapti. 2015 dedim. 2015 da aka boya ko'rgan bo'lsangiz 48 millionga sotildi. Videosini qo'yaman aka. Video boshida bo'ladi. Xo'sh. Bismillah. 219 ming. O'zini ekanmi? Halol o'zini. Aniq. Javob. Ulgurlab bitta arada nimadir замыкание bo'lsa kuyib qo'yib o'rnatib bor ekan. Endi akam o'ziniki dedi, akaga ishonamiz. Aka, mana shular taglari. Tagini ko'rsatmayapsan deganlarga. O'sha gap 35 million kelishamiz dedingiz. Ha. 30 million qilib ketdi dedingiz. Ha. Realniy qildim aka. Realniy. Nima bermadingiz, yaxshi narx-ku. Bor aka, pichim. Endi boya akam bilan birpas gaplashuvdik. Akam aytayaptilar, aka 30 million, 28 million qildim desam, ey aka 30 million qildi dedilar maqtanib. Aka, nima bermadingiz 30 million desam, aka, kamda dedilar. To'g'ri, u siz uchun kamdir, lekin olayotgan odam uchun qimmat, aka, dedim. Pul ekan gaplashaylik desam, akam 30 milliondan tepaga yursin, beraman debdilar. Shunaqami? Shunday. Telefon qilasizlar, gaplashasizlar. Yetmaganda nima qilamiz? Endi eshiting, Beramiz. 20 million puli bor. 25ga bo'ladi. 10 million puli bor. Bir oy, 2 oyga bor. Ana sizga 25 ga kelib so'rashyapti mana. Yo'q. Nomer aytamiz, telefon qilasizlar. Ayting nomer. 95 95 559 559 70 70 05. Aka, aloqa qilib. Assalomu alaykum. Aka, bardamiz. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi, nechi pulga bo'ldi, o'zi aytib yuboring. Aka, boshidan 1000 dollar olyapman, Ozod aka, bemalol vizaga ola O'zingiz olaman. ham, bu. Boshidan 1000 dollar olyapman, 12 million so'm, 2 055 000 so'mdan, aka, 1 yil, 1,5 yilga, 18 oyga baraka bo'ladi. 18 oyga. Bu yoqdan man moshinani olyapman. Bo'ldi. Ushlaysiz mana. Yilini, ma'lumotlarni aytib yuboring. Aka, ma'lumot ayting. 11. Краска ni sariq bo'lgan. Bo'ldi, yashang. 2011, akalar, Spark. Spark so'raganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Hozir ma'lumotlarni yana ham bir qaytarib o'tamiz. Atrofdan ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Endi o'sha sariq Spark, akalar. Olgan odamga, sotgan odamga ham barakasini bersin. Boshidan 20 nechi million? 2000 mi, qancha? Boshidan 1000 olindi. 1000 dollar. 12 million so'm. 12 million so'm. 2 055 000 so'mdan 18 oyga. 18 oyga. Bo'ldi. Olgan odamga ham, sotgan odamga ham barakasini bersin, aka. Salomat bo'linglar. 1 minut, 1 minut chetdaman, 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 1 minut. Aka, ketdimi bu ham? 1 minut shoshmay unda. Aytib keting ma'lumotlarni, sotaveramiz. Aka, 2014. 2014 super konditsioner. Шумка bo'lgan. Eshik pollari, aka. 2014 шумка bo'lgan. Variant bor, boshidan 10 million so'm puli bo'lsa, gaplashaveramiz. Bo'ldi, Vik variant bor. 2014 moshin benzinda, akalar. Benzinda ham yuradi, gaz плюс benzinda. Xo'p, aka, bitta qaytarib yuborasiz. 2014. 2014, aka, 360 ming yurgan moshincha, родной, aka. Геморрой deysizmi, усилитель deysizmi, hammasi o'ziniki. Nima aka. motor? Gibrid motorcha, aka. Konditsioner, gidravlika. Ha, konditsioner, gidravlika, aka. Salonlar super salon. Super salon, yangi чехол chalar taqilgan. Narxi? Narxi 50 deyapmiz, aka. Kelishamiz. Boshidan pul bersa, kelishaveramiz bu yoqda. 3 Naqdgachi? yilgacha Vik variant qilib beraveramiz. Naqdga? Endi, aka, biz Vik chiqaramiz. Ha, naqdga yo'q. Naqdga Iloji iloji boricha bo'lsa naqd. yo'q, aka. Bo'ldi, ayting nomer. 90lik 90. 296 200 56 33. 296 296 56 296 35 09, aka. 35 09. Telefon qilib Ayamlar nomerini aytmadim. Telefon qilasizlar. Aka, salomat bo'ling, charchamang. Xo'p, mashina olaman deganlarga 15 millionga sizlarga Nexia topib qo'ydim desam, nima deysizlar? Dumalagan emas, pachaq bo'lgan emas, tamom bo'lgan emas, yurib turgan. Hali keyin davomi borda, uni to'laydigan, akalar. Qaranglar. Masalasini ko'ndaleniga qo'yamiz, tez aytamiz, tushunib olasizlar, xo'pmi? Iloji boricha harakat qilamiz. 2014. Краска qayerda? Краска bir Крыло da bor. Освежить bo'lganmi общий ga? Общий ga освежить bo'lgan, akalar. Qaranglar. Gibrid, hammasi простой. Yurish turishdan muammo yo'q, xudo xohlasa. Balonlari hali o'rta. Orqa tarafiga yetib qolibdi-yu, oldi tomonlari o'rta. Chunki bilasizlar, hammasi oldiga qo'yiladi. Chunki oldi mashina tortadi hammaniki Nexialarda. Xo'p, mana sizga ishlari bilan. Qaranglar, bu bitta masalasi bor ekan. Krediti bor, bilasizlar, men kreditni hadeb reklama qilib borib kredit oling demayman, lekin mana bunaqa to'lanmaganlar bo'lsa, ko'ring, agar davom ettirib ketish bo'lsa, iloji bo'lsa, ko'nglingizni tortsa, davom ettirib keting. 521 ming пробег. Xo'p, amakijon, общий narxi 40 million so'm. Kelishamiz. Naqdga desa, o'tib ham beramiz. Naqdga desa, o'tib ham. O'tib ham beramiz. Qanchagacha bo'ladi? Taqalgan 35 ga beramiz, berasizmi? 35. Endi hozir chiqadi, ana ko'rayotganlar, ukajon, san ahmoqmisan? 30 millionga olamanman deyotganlar chiqadi. Endi hammani puli o'zida. Demoqchi bo'lganim, ustida kelishasiz pulni. Naqdga bo'lsa, Naqdga. bo'lsa, kelishtiramiz. Naqdga kelishtiramiz. Qarang, boya krediti bor dedingiz. Qancha krediti bor, qancha qolgan, nima qilgan, tushuntiring. Ha, 10 oyga 2 400 000 dan. 10 oyga 2 400 mingdan to'lasa bo'ladi, ha? Muammosi yo'q. 10 oyda to'laydi. Hozir shunda sizga necha pul berish kerak? 15 million berish. 15 million pul beradi, qolganini 2 400 mingdan 10 oy o'zlari to'layveradi. Dokumentda muammo qilmaysizmi? Yo'q. Hammasi notarialniy, patarialniy hammasi bo'ladi. Hammasi bor. Hozir o'zingizni nomingizdanmi? Ha. O'zingizni nomingizda hozir. Keyin taqiq emasmi? Taqiq yo'qmi? Yo'q, hech narsa. Shunday ana sotsa bo'ladi bemalol. Mana sizga, akalar, qo'yinglar. Освежить bo'lgan. Boshidan 15 million berasizlar, qolganini bo'lib bo'lib 10 oyda qilib bersanglar ham bo'laveradi. Telefon qilasizlar, nomer ma'qul bo'lgan bo'lsa, nomeringiz 95 95 464 464 47 47. 47 47. Aka, aloqa chiqarasizlar. Nima sotay deysiz, olayotgan odam 1 so'm bo'lsa ham, arzon olsam deydi, shuning. 2014-yil, akalar, Nexia 2 bor. Yo'q, o'zingiz tushunmaysiz, aka. 2014 Nexia краска общий ga bo'lgan. Endi Nexia bular, akalar, o'tib ketdi u davrlar, краска si toza, undaqa bundaqa. To'g'ri, topishingiz mumkin краска si tozasini ham. Hech kim bilan biz tirash niyatimiz yo'q. Sizni ham fikringiz to'g'ri, bizni ham fikrimiz to'g'ri. Keling, ko'ring, ustida gaplashasizlar. Bo'ladimi? Xudo xohlasa davom etamiz. 1.6 konditsioner, gidravlika. Aka, hammasi ishlaydi. Konditsioner ham ishlayaptimi? Bitta freonmi nima? Bitta kurs berish kerak ustiga. Ремень imi? Freon yaxshimi axir? Короче, френ bilan ремень ni ko'rsataverasizlar. Motor yaxshi deyaptilar. Mana sizga balonlari. Orqa taraf endi sal charchab qolibdi mana. Xo'p, narxini aytamiz, akalar, 40 million so'm narxi. Yana ham o'tib beradilar. 2014, ishi yo'q, xarajati yo'q. Bitta shu ремень demasangiz, endi konditsionerni qilib oling, akajon. Joningiz sog' bo'lsa, o'tib ketadi bu dunyo. Mana konditsionerni qilib, mazza qilib yaxtakanada yurganingizga yetmaydi hech narsa. Xo'p, salonlar super salon. Endi hozir пробег ini ko'rsatamiz. Bismillah. Aka, tablo. Iya, akkumulyatorni uzib qo'yibdi-ku. Akkumulyator uzib qo'yganmisiz? Mana sizga akkumulyator uzib turibdi. Пробег i qancha? 282. Yashang. Xohlasin kelsin, naqd ko'rsin, iloji bo'lsa naqd ko'rsin. Yetmaganiga birgacha qarab turasiz. Narxi 40 million so'm, akalar. Aka, bo'layotgan gap nima qilamiz? Uka taqilgan 36 ga bo'lsa beraman dedi. O'sha gap bir oygacha nasiya qilsa mayli. Boshidan shu 20 millionni, 25 millionni bersin, qolgan 10 million qolayotgan bo'lsa agar, iloji bo'lishi shu 10 million qolsin debdilar. Qolganini o'sha bir oy ichida qilib bersa bo'ldi, muammosi yo'q. Gen, pen, любой документ qilib beraman dedilar. Aka, nomer pastda bor, aloqaga chiqib savol javob qilaverasizlar. Nomeringiz? 99. 99. 582. 582. 85 90. 85 90. Aka, aloqaga chiqaverasiz. Lekin hozir odamlar 39 millionga bermabdi desa ishonmaydi, lekin nasiyasi bo'lgan bo'lishi mumkin o'shani, to'g'ri? Shuning uchun bermagandir. O'shasini to'g'rilab ayting, akajonim. Xo'p, 2000 necha dedik, 8mi? 2008, краска si toza deyishyapti egalari. Hozir ana bitta chiziqcha joylari bor, u yoqni ko'rsatamiz hozir. Qolganlari yaxshi deyishdi. 1.6 konditsioner gidravlika, 2008 Nexia, шампан цвет bilasizlar. Qayerda dedingiz краска sini? Eshik tagida, burchaklarga o'sha tegan kasaliga. To'rtta burchak hammi? Qolgan joylari yaxshi. Qolgan joylari yaxshi. Xo'p, egasi 40 million so'rab turibdi. To'g'ri, akalar, aytishingiz mumkin, Ozod 40 millionga ahmoqmisan? Bular 40 million desa, san 40 millionga qo'yaverasanmi? Lekin 40 millionga Nexia 2 beryapti-ku deyishingiz mumkin. Men uni tan olaman, unisidan muammo yo'q. Просто akalar, Nexia 1da ham jinnilari bor, o'shanaqaga chiqyapti bu. Boya aytganimizdek, olish majburiy emas. Ko'rasizlar, savol javobini qilasizlar, haydab ko'rasizlar, lekin buni ham o'ziga yarasha jinnilari bor. 353 ming пробег. O'ziga yarasha hammasini jinnisi bo'ladi, akalar, muammosi yo'q. Tagini ko'rsatamiz. Qayerda mashina, yigitlar? Jizzax Paxtakorlik akalarning mashinasi. 40 million so'm o'tib beramiz. Beramiz, aka. Qarang, pulini shtirsan edi. Dokumentdan muammo qilmaysizlarmi? Dokument. Keyin оформить qiziq emas, a? Demoqchi bo'lgani olgandan keyin, aka, yo'q. Оформить qilib olishingiz kerak, iloji yo'q, boshqa narsa bo'lmaydi unaqa. Bo'ldi, keyin оформить qiziq emas, akalar, любой dokument qilsalar bo'ladi. Savdosini o'zinglar qilasizlar. Hozir men akalarga 30 million desam, akalar mandan xafa bo'ladi, chunki давай, ha, bo'pti aka, 30 million sana desa ham, misol uchun, men 30 million pulim yo'q kissamda. Ya'ni o'zinglar telefon savol javobini qilasizlar. Ayting nomer. 94. 94. 577. 577. 11 84. 11 84, aloqaga chiqib olasizlar. Bo'ldi. Akalar, 2015-yil Nexia 2. Puli ancha yengil sizlarga. 40 millionmi? Yana ham o'tib beramiz? Yo'q, Ha, taqilgani 40 million. Voy, 15 taqilgani Любой 40 million. 2015. Любой dokument bo'ladi, faqat ikkita eshigida краска si bor. 30% deylik, ha? 30% краска si bor, akalar, mana. Naqdda ikkita eshigida bu taraf, ha? Bu tarafi naqdda ikkita eshigida. Xo'p, keling, ko'ring, savol javobini o'zingiz qiling. Gibrid, gidravlika. Yurish, turish xarajati yo'q. Voy, bir gap aytaymi? Ko'zlarim achib ketyapti bor-ku. Mana ko'z yosh bilasizlar, mana terimiz ko'zga tushsa yomon achitadi. Ko'z rosa achyapti lekin. Xo'p, amallaymiz, akalarim. Mana sizga 2015-yil o'sha Nexia 2miz. Xo'p, salonlarga bittamday qarab qo'yamiz, akalar, bo'ldi. Rozi bo'lasizlar, faqat mana bu issiqqa to'g'risi peshonamizdan ter oqib, umuman qiynaveryapti. Ilhom, mana bu yerlarda o'sha shu joyimi faqat? Пробег i qancha? Пробег i 415 ming. 415 ming. To'rt круг dan o'tgan. To'rt круг dan o'tgan. Kapot papotlari o'ziniki lekin. Mana родной pechada ko'z tushungan o'zi biladi. Bitta o'varing. Qaysi tarafida? Mana ko'rib qo'ydi uni. Pechat. Ha, uni shilib tashlab yopishtirib qo'yaveradi-ku. O'z состояние sida bilan. Ha. Narxi o'shami? 40 million taqilgan. Million taqilgan. Любой dokumentlar, motor, коробка adabiyot ish yo'q. Bitta yaxshi tarafini aytay, mana shu bola shunaqada. Bularni aytadi, bo'ldi. Aka shuncha deydi, undan oyog'iga shu mayda chuyda chulik o'tirmaydi. Yoshi kichkina bola, lekin bitta gapida turadi. Shuncha dedim, bo'ldi. Bir gap, akalar, bir ikkita akalarimiz chiqdi, videosini qo'ydik. Bo'ldi uka, shu narxga roziman deyishdi, lekin u narxni qo'yganimizdan keyin internetda ko'p odamlar telefon qilishyapti, yo u narxga bermayapti, u narxdan endi qo'shib aytyapti. To'g'ri, klient ko'paygandan keyin ular ham ko'tarib olyapti. Lekin bu bolani keyin ko'ringlar, agar mana shunaqa bo'layotgan bo'lsa, menga bemalol chiqaveringlar. Telefon nomerim bor, ha, telefon nomerim bor, telefon nomerimga qilinglar. Agar mabodo ko'tarolmay qolsak, Telegramni yozinglar, o'sha videosini tashlanglar. Aka, mana shu nomer shunaqa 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 qildi deyglar, videosini olib tashlaymiz, akalar. Rozi bo'lasiz. Men sizlarga plyus bo'lsin deyman. 40 million so'm telefon qilaverasizlar nomer. 91. 91. 592. 592. 30 20. 30 20 aloqa chiqarasizlar. 50 qo'yamiz, 50 qo'yamiz aka, yana ham kelishamiz 50. Qaranglar, 2014, краска si toza. Xabarlarim bor. Краска si toza mashinada ham. Краска si toza mashinada ham kamayib qoldi ancha. Mana sizga bitta o'shanaqa Nexia 2. Gibrid bo'ladi, qolgan hamma joyi простой mana. Nexia so'raganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Bir qo'l egalarini o'zidan olasizlar, nasib bo'lsa minasizlar. Mana qo'limizda zontik bor, mana bu oyoq buyog'iga tegib ketishdan qo'rqyapmiz akalar, kraskasini qirib qo'ymaylik deb. Bir kun bitta akani mashinasini shunday qo'lim bilan changini shunday tozaladim, tirnog'im tegib ketuvdi. Sal chizilgandek bo'lib qoluvdi odam, o'shandan keyin o'zidan ham xavfsirab qolibdi odam. Mana sizga ichlari bilan. Buni probegi qancha? 270 ming probeg. Hamma joyi prostoy bo'ladi. 50 milliondan o'tib beramiz. 50 dan savdosi. 50 dan savdosi. Kraskasi tozalik uchun Kraska yo'q. Toza chaqirib allaqayda mana shu kirganda petnosi sepilgan. sepilganmi? Bunday sepilgan, petno sepilgan. Ha, bu ham akim A tak kraska toza, tozadirlar. salkam toza, ha. Nega u petno endi kimga qanday mana shu yerda petnosi bor. Petnosi bor. Ha, uni bo'ldi. Aybini aytib. Bo'ldi, krilo petnosi bor ekan akalar. Uzr, biz ham endi amakim dadalari toza deganlarga biz ham toza devardik. Endi dadalari ham adashgandir. Endi mana o'g'illar to'g'rilab ketdi. Ko'ringlar, qiziqqanlar gaplashasizlar. Nomer 90lik. 90. 296. 296 66 96. 66 96 aloqaga chiqa olasizlar. Har xil odam borda deymizku, bilasizlarmi? Cobalt 82 million 2014. Ma'lumot bu haqida emas. Ma'lumot bu haqida emas. Просто Nexia haqida ketyapti mana. 2015. 14. 2014 gibrid gidravlika bo'ldi. Orqa eshigida passajirda shofyor tomonda orqa tarafdagida balon tepasida vakuum joyi bor ekan. Aka necha bilsam 65 million deylar. Probeg, mrabeg qiziqmadim, narxiga qiziqdim faqat. 65 million deylar. Ya, aka desam 58 59 milliongacha qilishdi aka bermadim dedilar. Aka salomat bo'ling dedim, mana ularga Nexia beryapti dedimda. Indamay xayr ma'zur qildim akalar. 2005-yil akalar kraskasi top-toza, o'zida turasan aka. Kraskasi top-toza Nexia 2. Chaqasi ham yo'q. Yo'q. Mana kichkina ozroq petno. Ha, endi bunday tosh deganchalar bo'ladi, u само собой, chunki yo'lda yurgan mashina aka. Shunday. Siz otmasangiz sizga o'tib ketishadi tosh. Shunday. Nima mana uni qo'ydingiz undaqa? Motorni o'ynamaslik uchun. Tushundim. Ko'proq uni dalniga yurayotgan qattiq taksi qilayotganlar qo'yib yuboradi, o'shanga aytyapman. 2005 akalar, kraska top-toza, sons, hamma yog'i prostoy bo'ladi buni. O'sha gap egalari nima aytsa bizga sizga ham o'sha narsani aytamiz. Kelasiz, lubboy siz bilan ko'rasiz akalar. Bozor so'rab ketdimi nimadir? So'rabdi aka. 28. Bermadingiz. 30 mi chama aka? Bari chamaga uydiki chamaga to'g'ri kelmaydi-ku bozorga. Prostoy salon akalar, super salon qilingan. Aka buni qayerga qo'ydingiz knopkalarni? Oynanikini. Ana motor, ana magnitofon tagida. Magnitofon tagiga qo'ydingizmi? Ehe. Bu yerda magnitofonlar bor. Orqa taraf prostoy. Kalit ochish kerak ekan-da. Maydon, mazami? Probeg 331 ming. Aka o'ziniki qilib olasiz hammasi. Rodnoy hamma. Yashang. Narxi? Narx aka 32 debmiz. So'raganingiz 32. Kraskasi hamma yoq yaxshi dedingiz. Yo'q, kraska umuman yo'q kraskasi. Hamma detal o'ziniki. Detallar hammasi o'ziniki. Endi mana bu yerlari bilasizlar, endi mana bunaqa bo'ladi akalar, nomiga baribir endi kraska toza deymiz, unaqa bo'ladi baribir, iloji yo'q. Endi o'zini detalda turibdi. Tay yaxshimi aka? Tagi o'ziniki, hamma joyi. Ana gen оформить qiziq emasmi? Любой dokument beriladimi? Shu balonlar ekanda ozroqgina. 28 ga bermadingiz. Yo'q, bermadim, 28. O'ylab ko'ring. Lekin yaxshi narx qilibdi aka. Endi men pul manda emas, aytaveraman 30 millionga ham oladi deb. Lekin Nexia zo'r ekan aka, gap yo'q haqiqatdan. Karash haydab ko'rasizlar, qayerda adres? Yo'lmada. Jizzax, Yoyilma, mana bu birda yo'li bor-ku. Bir avtobus qatnaydigan mana Osiyo bozorida atrofi ana shu yerda akalar. Kelaverasizlar, savol javobini o'zlaring qilib olaverasizlar, xudo xohlasa. Ayting nomer. 99lik 218 0004. Yetmaganiga nima qilamiz? 15 kun, 20 kun, ana boring 1 oygacha bo'ladi, ha? O'zbekchilik bor 1 oygacha. Yo boshidan qanchadir berib turib qolgani bir turib shu deymiz bo'ladimi? Yo'q, shu bir oy uzog'i. Ha, endi men aytib qo'ydim-da, boya aytganimda ko'nardingiz balkim. Yo'q. Telefon qilasizlar akalar, savol javob o'zingiz qilasizlar. Salomat bo'linglar. Savdosin. O, aydod. Videoga olsam bo'ladimi? Bo'laveradi, bo'laveradi. Qaranglar, 2005-yil Nexia akalar, 40% kraskasi bor. Konditsioner, gidravlika, sons motor. Konditsioner ishlab turibdi hozir. Ana sizga 31 millionga yo'qmi? Qancha bo'lsa berasiz? 33 bo'lsa beraman deb turibdilar mana. 2005 savdo avjida lekin bu yerda. Ichkarida konditsionerlar ishlab turibdi akalar. Mana orqadan ko'rinishi. 80 ta lekin metani. Aka assalomu alaykum. Bitta chinishni ko'rsatib. Charchamayapsizmi aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Super salon qilingan. Bo'ladi, konditsioner ja zo'r emas, bitta ko'rsatib borish kerak ekan konditsioner. 291 ming probeg bo'lgan mashinamiz. Olgan odamga, sotgan odamga ham barakasini bersin. 31 million so'mga yo'q, 33 bo'lsa beramiz turish. O'sha aka, salomat bo'ling akalar. Olgan odamga ham sotgan odamga ham barakasini bersin. Akam, assalomu alaykum, charchamadingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bardammisiz? Yil necha dedingiz? 98. 98-yil. Men o'ziga ushlab oling, o'zida turaversin. 2098-yil akalar, Nexia'miz bor, Nexia so'raganlarga краска si общий ga bo'lgan baribir ha. Sons motor, motorda ish yo'qmi? Motorda ish yo'q. Ruli gidravlik akalar, muhimi, ballonlar yaxshi holatda tur, to'rttalasi ham. Короче, kelasiz, haydab ko'rasiz, savol javobni o'zingiz qilasiz. Qaranglar. Isarinda bo'lsa, 96-yildan pastki mashinalar, ya'ni 30 yildan oshgan mashinalarga 12,5 million штраф solinadi yiliga deyishuvdi. U narsa отказ bo'ldi. 100% отказ bo'ldi, qo'rqmasalaring bo'ladi endi, bexijolat. Ana. O'shani deb ham mashinani sotmasdan uyda o'tirgan akalarim bor ekan. Bexijolat akalar. Unaqa qonun qaytarib olindi, ya'ni ko'rib chiqishdan olib tashlandi. Super salon qilingan. Пробег endi ishonmaymiz baribir. 363 ming ko'rsatyapti. Aka, 20 nechi million? 23 deyapti. Kelishamiz yana ham. Kelishamiz. 23 million kelishamiz, o'tib beradigan joyi bor. Qancha qildi, nima qildi, necha pul so'rashdi, bermadingiz. So'rab ketishyapti faqat. Olarman yo'q unaqa. Yo'q, olarman. Necha pul? Tanish bilish necha pul qildi mahalla, uy? Yo'q. O'zimiz endi bozorga endi olib chiqyapmiz. Necha pulga berasiz? Hozir ходовой yo'q, ходовой da ham ish yo'qmi? Ходовой faqat rezinkalar bilan Ana, rezinkalar almashtirish kerak. 4 ta GM amortizator. Assalomu alaykum akam. Mardamisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? 23 million ekan, 96 ekan. Kelishtirilayotgan joyi 98 ekan. Kelishtirilayotgan joyi bor ekan. 98 ekan. Mana hozir yilda adashdim. Короче, telefon qilasizlar, savol javobni o'zingiz qilasizlar. Bir oygacha nasiyaga imkon bormi? Bo'ladi. Bo'ladi. Gen, pen оформить qiziq emas. Yo'q, оформить qilish kerak. Yo'q. Gen akalar, gen оформить qiziq emas. Любой документ qilinadi. 23 million so'rab turibdilar. O'zingiz savdo qilasizlar. 18 ga beraverammi? Yo'q, 18. Men bir martada yo'q deysiz, hozir 16 degandim, yo'q dedingiz, qo'shtirdingiz. 20, 18 desam ham yo'q, qo'shdingiz baribir. Gaplashamiz aka. Ustida gaplashamiz, a? Xudo xohlasa. Telefon qilasizlar. Ayting nomer. 97 97 521 521 91 99. 91 99. Aka aloqa qilib ko'rasizlar. 2016-yil akalar, краска si toza Nexia 2. Ana sizga. Yo'qda yana savdosi bo'lib turgan Nexia'ni. Hozir unisini ham ko'rsatamiz, mana sizga. 2016. Voy, faqat mana shu yerda ozroqgina пятно chasi bor ekan. Aka, orqada пятно si bor ekandan ozroq. Bakda, bakchani oldida. Chaqasi o'sha, пятно anaqasi, o'shasi. Xo'sh, mana sizga. 245 ming пробег bo'lgan. Ichlari muzo debdi. 2016 akalar, Nexia 2 so'raganlarga super salon Nexia 2. Endi buni narxini eshitasizlar. Olib sotar tirikchilik qiladigan akalarimiz so'rashibdiki, buni 53 milliongacha. Egasi aytibdi, uka 53 millionga so'rashdi, rostdan. Berganim yo'q deyishdi. 50 konditsioner gidravlik. Ichkari konditsioner zo'r muzo debdi lekin. Bir gap. 55 million bo'lsa akam beraman deb turibdilar. Shunaqami aka? Taqilgani 55 million. Bugun erta bo'lsa beraman. Ko'ringlar, qiziqqanlar telefon qilasizlar, savol javobni qolasizlar. To'g'ri, unaqa narxga Nexia 3 ham olsangiz bo'ladi, salgina qo'shsangiz, lekin Nexia'ning jinnisi bor. 93lik, 99lik 99lik, 559 559 28 21 28 21. 21. Aka aloqa qo'shib qolasizlar. Ko'ramiz aka. Men motor nolda qilingan. Bu Dons motoridan ushlang. Dons 1.5. Mana o'zingizga ushlab oling. Xo'p, qaranglar, Dons 1.5 akalar gidravlik 2003-yil Nexia 1. Qancha? Narxni oldin aytib qo'yaylik. Qidirganimi? Ha. 16 million. 16 million so'mga bo'lsa beraveramiz. 16 millionga bo'lsa beraveramiz akalar. Ana sizga gen chiqadi, gen siz gen beriladi. Endi краска si bor. Hozir qaranglar, ходовой yurish turishini so'rayman. Motor yaqinda qilib chiqildi dedi akam. Motor yaqinda qildim dedingizmi? Hozir ходовой подовой larda ish yo'qmi? Qarash haydab ko'radi aka, baribir. Anonga aka sport o'ynab Samarqandga ham olib borib kelamiz, xudosi tiqitmaydi. Ya'ni demoqchi bo'lganim ko'chada qoldirmaydi. O'sh shunda. Ana Qirg'iziston O'shga o'tib ketibdi akam. Unaqa muammo qilgan yo'q debdi. Taylari yaxshimi? 16 million so'm bo'lsa beraverasiz. Gen оформить qiziq emas. Endi chiqadi. Aha, qarang. Mana ballonlarni ko'ring. Bilaman, hozir aytishingiz mumkin. Mana ballon yangi. Aytishingiz mumkin, o'zi uka 16 million pul. Shuni ham nasiyaga so'raysan deyishingiz mumkin. Bir hafta kutaman. 10 million bersa qolganini Bir hafta 10 kun kutaman. 10 kunga. 10 kunga deysa 20 kunga sudraysizlar, amallaysizlar akalar, yaqin telefon qilasizlar. Ayting nomeringizni. 95 95 011 011 99 13. 99 13 aka aloqaga chiqa olasizlar. Yana bitta bu mashina. Nima bu? Birato'la ko'rsatamiz aka. Nexia 2 Nexia 2009 narxi 29 million so'm. 29 million so'm. Gen chiqadi. Gen chiqadi. Noldan motor bo'lgan. Qaranglar, noldan motor qilingan akalar mana sizga. 2009 29. Краска endi baribir tushunarli. Tomdan pastga sepib, Tomdan pastga sepilgan. стойка lar родной. Стойка lar родной. Zo'r, zo'r. YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz Instagramga o'tasiz, Instagramda ko'rayotgan bo'lsangiz YouTube'ga o'tib behijolat ko'rasiz bo'laveradi akalar. O'sha gap, salomat bo'linglar, telefon qilasizlar. Nomeringiz, aka, qaytaraverasiz yana. 95 011 99 13. Akaga aloqa chiqib, savol javobini qilaverasizlar. 10-yil. Nexia 2. Nexia 2 so'raganlarga 2010 yil davom etamiz, akalar. To'rttala balon yaxshi, hali ancha yaxshi holatda mana. Краска si qayerda, aka? Kapotda bor. Kapotda faqat. Qolgan joyi yaxshi. Qolgan joyi yaxshi. 2010. 2010. 38 million so'radingiz boya. Ha. Yo, hali o'ylab ko'rasizmi yana ozroq? 40 dedim. Aka, yo, o'ylab ko'ring. 38 ham sal o'ylab ko'ring. Aka, eg'ini sotaylik. Buni ovtirgandan foyda yo'q, yig'lashmaydi bu. Mana. Nechta balon? Gaz balon nechta? 90 talik gaz balon. Mana sizga ichlari. Salonni ko'rsataymi? Salonlar super salon. Akalar, lekin bir gap aytaman sizga, mashina saloni mana аккуратный turibdi. Bunaqa narsa. Biz videodan olayotganimizda oldin egalari bilan savol javob qilib so'rab o'tirmaymiz, chunki vaqtimiz ketib qoladi. Aka, yili, narxi shuncha. Bo'ldi, aka, kelishadigan joyi bormi? Bor. Keyin o'tirib kelishamiz. To'rt круг bo'lgan ekan. Aka, endi пробег i 390 ming deb, endi 39 millionmi, 40 millionmi narxi? A, kelishtiring buni bo'layotgan qilib. Sotaylik maqsad. Qarang, nima qilamiz yetmagani? O'zbekchilik. Yetmagani kutib turamiz. Qanchagacha? Bir oygacha. Bir oygacha. Keyin оформить qiziq emas, любой документ bo'ladi. Muammosi yo'q. Narxini ayting endi. Narxi endi Aka, bilaman, siz qimmat so'ragingiz keladi, qimmat sotgingiz keladi, ular arzon olgingiz keladi. Farq shunda, tafovut. Unda naqd pul sizda bu. Sizga pul kerak, ularga pul kerak. Naqdiga bo'lsa 37 ga berib yuboraman. Kutish bo'layotgan bo'lsa bir oy nari beriga bu yoqqa kelishamiz keyin. Ustida gaplashasiz. Ustida. Hozir man sizga 32 million bersin desam, xafa bo'lasiz mandan, mana sразу не то qaradingiz. Ustida pul bilan kelib gaplashsa, yig'ini gaplashasiz. Maylimi, rozimisiz? Telefon qilasizlar. Nomeringiz? 91 91 565 565 64 64. 64 64. Aka, aloqaga chiqib, savol javob o'zingiz qilasizlar. Salomat bo'linglar. Bo'ldi. 2001 yil, akalar, Nexia birimiz bor. Nexia bir so'raganlarga. Краска bitta eshikda dedingizmi? Arqa eshikda. Bo'ldimi? Qolgani o'zinikimi? Родной. Yashang, yashang. Mana sizga orqadan ko'rinishi. Voy, akalarim. Mana bu краска si ham, laki ham o'chadi, bilasiz, a? Mana bu краска niki, lakitiki, краска niki. Bir xil yo, краска uchmaydi, unday bunday deyishadi-ku mana. Xo'p, mashinamiz yurish turishdan xarajati yo'q. Bitta xarajati balon. Mana, akalar, mana balon. Balonga расход qilasizlar. Qolgani xuddi shunday o'z holatda turibdi. Kelasiz, ko'rasiz, savol javobini o'zingiz qilib olaverasizlar. Ходовой, ходовой lar yaxshi. Aka, mana 422 ming o'zinikimi? O'ziniki. Bu nimani сиденье si bu? O'zinikimi? Voy, bunaqa сиденье ko'rmagan ekanman. Mana sizga. Tiktirganiga 3 yil bo'lyapti. Ha, ustiga чехол qoplangan ha bu. Yo'q, кожа tiktirilgan. Кожа tiktirilgan o'sha ustida чехол. Ha, bo'ldi, tushunarli. Lekin mashina, akalar, mana qaranglar, mana qaranglar, tiniq turibdi. Zo'r, gap yo'q, akalar. Endi bir gap. Maqtagan bilan shoxi chiqmaydi, yomonlagan bilan yomon bo'lib qolmaydi. Bilasizlar Nexia'ni qadrini o'zlaring. Ko'ring, savol javobini qiling, o'zingiz kelishib olaverasizlar. Egalari 31 million so'rab turibdi, uka, 31 million. Oz-moz o'tamiz. Unaqa ja ko'p o'tayotgan sharoitimiz yo'q deyishdi. Ya'ni mashina zo'r. Lekin bitta nosi, 4 ta balonga 500 mingdan balon olsangiz ham 2 millionga balon olasiz. To'g'ri, balondan arzonrog'i ham bor, qimmatrog'i ham bor, lekin 500 ming olsangiz qichig'ingizni qondiradi. Ko'ring, qiziqqanlar gaplashasizlar, 31 milliongadan o'tib berayotgan joyi bor ekan. 28 ga bozorda bermadim, uka. Qo'shsin beraman, undan kamiga iloji yo'q dedilar. Savol javobni o'zingiz qilasizlar. Yetmaganiga bir oygacha qarab turaolasizmi? Qarab turaman. Keyin оформить qiziq emas. Qiziq. Ayting nomer. 97 97 794 794 40 60. 40 60. Akaga aloqa chiqarasizlar. Salomat bo'linglar. Xo'sh, akalarim, bo'ldi. Menimcha tugatamiz. Kam kustiga rozi bo'lasizlar. Xudo xohlasa, aka, charchamang, salomat bo'ling. Xudo xohlasa tugatdik. Kam kustiga rozi bo'lasizlar. O'sha gap, bugun tugadi bozorimiz. Havomiz yaxshigina bugun shamol qarashda amalladi. Ha, nimadandir aytmoqchi edim sizlarga, ha, aytgancha joy masalasi bu ish, ha. Ha, bir ikkita akalarimiz och deyish, o'zimni birinchi videoni boshida qilishim kerak edi, oxirida qilib qo'ydim. Ha, och deyish, xudo xohlasa, akalar, ochish harakatdamiz, ochamiz nasib bo'lsa joyida. Salomat bo'linglar, o'zingiz ehtiyot qilinglar. O'sha gap, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, xudo xohlasa ig'i ham bo'ladi. Aka, 1 minut ketmay turing, 1 minut. Nomeringizni aytib keting menga. Boya, akalar, 48 million, 40 45 millionga berilmagan Nexia. Kapotida ikkita крыло sida краска si edi. Bitta крыло. Крыло kapotida, orqa eshigida краска si bor edi. 386 ming yurgan 2015 yil Nexia 2. Nomeringizni aytib ketsangiz bo'ldi. 99lik 354 90 04. Salomat bo'ling, aka, o'zingiz ehtiyot qiling. Nexia 2 ko'ringlar, qiziqqanlar gaplashasizlar. 45 ga berishmagan, 47 48 bo'lsa beramiz deyishyapti. Keyin оформить qiziq emas edi. Rozi bo'lasizlar. Ketkazgan vaqtlaringga salomat bo'linglar, o'zingiz ehtiyot qilinglar.